Biz hozir har qachongidan ham uzoq yashayapmiz. Dunyoda kutilayotgan umr ko'rish davomiyligi 1950-yildagi 45 yoshdan bugungi kunda 70 yoshga ko'paymoqda. Ammo biz o'rtacha odamning hayot sikliga nazar tashlasak, ko'pgina ta'lim va bilim olish imkoniyatlarimiz maktabda, bolaligimizda va yoshligimizda cheklangan. Ammo aslida biz insonlar butun hayoti davomida o'rganish imkoniyatlariga ega ekanligimizni bilamiz. Biz bilamizki, formal ta'lim barchamizni hayotga tayyorlashda har doim ham ish beravermaydi. Formal tizimda ta'lim olish imkoniyatlari ba'zan bir xil emas va ularning aksariyati ushbu tizim doirasidan tashqarida yoki uzoq vaqt chetda qolmoqda. Kam daromadli mamlakatlarda ta'lim uchun sarflanadigan davlat mablag'larining yarmi eng ma'lumotli talabalarning 10%ga ajratilgan va UNESCO ma'lumotlari keng tarqalgan tengsizlikni ko'rsatmoqda. Maktabni bitirgandan so'ng uni o'tkazib yuborganlar ta'lim olish imkonlarisiz na ikkinchi imkoniyat, na himoya bo'ladi. Bundan tashqari, UNESCO ma'lumotlariga ko'ra, dunyo bo'ylab 758 million kattalar o'qish va yozishni bilmaydi. Ularning 63% Osiyoda istiqomat qiladi. Global savodsizlik dunyo bo'ylab yiliga $1 trillion dan ko'proqga tushadi. Dunyo bo'ylab mavjudlik, farovonlik va barqarorlikka hissa qo'shadigan umrbod o'rganish imkoniyatlariga ehtiyoj ortib bormoqda. Shunga qaramay, biz o'z hayotimizning katta qismini kattalar kabi o'tkazayotganimiz singari, dunyoning deyarli yarmi kattalar ta'limi uchun davlat budjetining 1% dan kam qismini sarflaydi. Bugun dunyo tubdan o'zgardi. Texnologiya har qachongidan ham tezroq bormoqda. Hisob-kitoblarga ko'ra, 65% yoshlar hali mavjud bo'lmagan yoki taraqqiyot natijasida o'zgaradigan ish o'rinlariga ega bo'lishlari mumkin. Formal maktab ta'limi bu o'zgarishlarni faqat o'zi bilan hal qila oladimi? Kelgusi avlod ham hozirgi kunimizdan ham jiddiy muammolarga duch kelishi mumkin. To o'sib borayotgan tengsizlikdan tortib, mojarolar, aholining ko'chishi va iqlim o'zgarishi bilan yakunlanadi. Bu muammolarni hal qilishda yaxshiroq dunyoni yaratish uchun har bir kishining potensial ko'rsatkichlari talab etiladi. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Agar biz cheklangan holda faqat formal bosqichda ta'lim imkoniyatlarini kengaytirsak, qanday istiqbollarga erishamiz? Agar odamlar nafaqat maktabda, balki butun umr davomida o'qish va ulg'ayish uchun cheksiz imkoniyatlarga ega bo'lishsa-chi? Agar dunyo bo'ylab 7 milliarddan ortiq odam butun umrini o'rganib chiqsa, nima bo'lishini tasavvur qiling. Barchamiz va jamiyatimiz uchun umr bo'yi ta'lim olishning haqiqiy imkoniyatlari qanday? Hammamizning hayotimiz yaxshilangan bo'lar edi. Hayot davomida o'qish insonlarga hayoti davomida o'rganish va o'sishga imkon beradi. Dunyoni yanada yaxshiroq o'zgartirish uchun 7 milliardli ongimizdan foydalanib, savodxonlikni oshirish yaxshiroq hayotga yo'l ochadi. Umr davomida ta'lim olish insonlarga formal ta'lim olish imkoniyatini qo'ldan boy bergan taqdirda ikkinchi imkoniyat beradi. Maktabda o'qishga kirish imkoniga ega bo'lmaganlar ham o'tilgan ta'lim yoki professional ilm olish bo'yicha guvohnoma olishlari, moliyaviy ahvolini yaxshilashga imkon beradigan kasbiy ko'nikmalarga, baxtli va sog'lom hayotni ta'minlash uchun zarur bo'lgan hayotiy ko'nikmalarga ega bo'lishlari mumkin. Odamlar o'zlari yoqtirgan ishni topishlari mumkin bo'lsa, bu ularga jamiyatga ijobiy ta'sir ko'rsatish va baxtli jamiyat yaratishga hissa qo'shish imkonini beradi. Agar bitta baxtli jamoa boshqasini birlashtirsa, ular dunyoni yanada yaxshiroq qilishadi.